5300 bilan kelishib beraman. 5 berilami? Buni. 5200, hozir 3,5 kelishib beraman. Buni 3 bering, ambulanslarimiz. 3 3 3 3 to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. Telefon nomer ayting. Telefon 94 94 lik. 332. 232 mi? 0655 mi? Yaxshi, telefonlashaverasizlar. Bahasini aytgan. Mana bergi bola, bergi bola. Necha so'm ekan? Telefon nomer aytmang. 91lik 438 4 425 69 38 obunachilar. Ko'rib, mana ko'raylik Xorazm kanalimiz YouTube kuzatuvchilari, aziz tomoshabinlar, bugun sizlar bilan birgalikda Xorazm Shovot Pirmol bozoridan, qo'y bozoridan obunachilar, qo'ylarni narxlarini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bir yandan savdolanib pishgan moliyatlardan boshlab sizlarga ko'rsatib boshlaymiz. Bahosi necha ekan? 7,5 millionmi? Mana. Telefon nomer aytasizmi? Yaxshi. Necha so'm ekan qo'chqor? Qo'chqor 4,5. 4,5 millionmi? Kelishiladi. Telefon nomer aytmang. 91dan 91dan 919 919 75 60. 75 60. Yaxshi. Assalomu alaykum. Necha so'm? Necha so'm ekan bahosi? Ikkisi. Ekan buni. Ag'a, bahosi necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Bahosi necha ekan? 5,5. Qo'chqor so'raldimi? Hamma o'lchanadi shu turishni. Tushundim. 6 million pul beraman sana. Tushundim. Ana. Ovoz tarazi. O'tib bersak bo'ladimi aka? Necha so'm ekan qo'chqorlar? Qo'chqorlar, qo'ylar, qo'zilar. Baholarni aytmangda. Ha. Har xil baholarda. Telefon nomer aytmangda. Ag'a, telefon nomer aytib bering. 94dan. Necha? 928 77 05 telefon nomerasi. Bahosi necha so'm ekan bular qo'chqorlar? 4tanmi har biridan? Ajoyib. Assalomu alaykum. Bahosi necha so'm ekan ag'a? Ha? Bu 3, bu 4. Endi bu 3, bunda 4ligi bor. Ko'raverasiz. Assalomu alaykum. Bahosi necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Bahosi necha ekan bu? Bahosi 4. 4 mi? Assalomu alaykum. Bahosi necha so'm ekan? 4,5 5. 4,5 5. 4,5 5. Ajoyib yaxshi. Necha so'm ekan qo'chqorlar yetilar? Assalomu alaykum og'alar. Ish zo'rmi? Ha? Necha so'm bu? Ha. 3 million 800. Qo'chqormi? Telefon nomer aytmang hadam edi. Telefon nomer aytmang, telefon nomer. 88 229 84 10 mi? 84 00 telefon uradilar sizga. Ajoyib. Assalomu alaykum, o'tib bersak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Qani qachon? Nomashing kerak. Domilla. Qo'yib qoladi o'yna, ishi bag'alab qoladi. Assalomu alaykum, qo'shganlarsizmi? Belki 5 diyor. Belki olsa aytar. Assalomu alaykum. Sizmi bular? Bahosi necha so'm ekan? 25, 26. Telefon nomer aytmang. 99 752 88 80 telefonlashaverasizlar bemalol. Assalomu alaykum, katta so'm bo'ldi baholari. Ulu kichkina. Bular yine 2 so'm, bular 26, Ha? bular yine 4 so'm. Shuni ketar. Bular yine 26dan berverdim shularni. Bugun narxlar o'zgacha. Necha so'm ekan qo'chqor qo'ylar? Bilanch qo'chqor. 4'ten 4dan beriladi, yaxshi. Bunlardan berasiz, ikkisini bir yerdan siz. Obunachilar so'rab turibdi bunda. Assalomu alaykum. Og'a, assalomu alaykum. Necha so'm ekan baholar? Baholarni aytib beringlar. Qaysi? Qo'chqorlar qo'ylar. 22dan qo'chqorlar. O 24. 22 24 ketib turibdi hozir baholar. Assalomu alaykum og'a. Necha so'm ekan bu qo'chqorlar? 25, 26, 27. Ha, baholar arzonlashyapti rang. Ha. Telefonlarni aytib bering, olib borib berishlar bo'lsa. 119 83, 8. 83 8 obuna bo'lib turinglar. Yaxshi. Assalomu alaykum og'a. Necha so'm ekan bu qo'chqorlar kechada? Hammasi necha so'mdan baholar? Ekan. Aha. 23, 24. Ha, ishqilib arzon yasalar. Telefon nomer aytib bering. Telefon aytar, Johir. 91 835 835 18 38 telefonlashaverasiz yaxshi. Bu an taraf ham siznikimi? 202 1 yaxshi. Uyda boqdim. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan qo'ylar qo'chqorlar? 51 ni beraman. Yanına boraman. Aytib boraverasiz yaxshi. Necha so'm ekan ha? Assalomu alaykum. Ava ava. Assalomu alaykum. Yine geldi. Bahasi necha so'm ekan? Mahmut tushir. Kreditdan beradi, qarzdan beradi. Yaxshi. Nechadan ekan aka? Vaqtda 2300. Qo'chqor. ajoyib. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 2 milliondan 3 million 200 gacha. Telefon nomer ayting. 2 milliondan 3 million 200 gacha. Telefon nomer aytib bering. 97 97 451 451 84 85. 84 85. So'yishi Obunachi ichinde. Obunachilar sizlarni viloyatda, tumanda, shaharda necha so'mdan bo'lib turibdi ekan bu qo'ylar, qo'chqorlar, shular haqida batafsil kommentariyalarınızı kutaman obunachilar. Yozib ketaverasizlar. Necha so'm ekan qo'chqorlar? Necha so'm ekan? Qo'chqorlar necha so'm aka? Ulama. Ava. Ular 2 de. Ava. Aylanib tur, Alisher. Saylab tur, agar bo'lmasa aylanamiz. Yoqmasa aylanamiz. Assalomu alaykum. O'tib. Bir telefon nomer aytib keting aka. Bir telefon aytib. 93'te. 93'te. 283 283 43 93. 43 93 ajoyib. İki yarımdan her xil qo'ylarim bor kelishdi. Necha so'm ekan bu? 20 2 million ay. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu? Qaysi? Emas. Qo'ylar 3,5dan bor. Qo'chqorlar necha ekan? Qo'chqor 4 so'm. Ajoyib. Telefon nomer aytib beringlar. Olib borib berasizlar. So'rarlar. 99 95 726 726 200 226 87 87 91 mi? Ajoyib, telefonlashaverasizlar yaxshi. Assalomu alaykum og'a. Bahasi necha so'm ekan bularni? 3,5 million. Qo'ylar necha so'm ekan? Qo'zilar necha so'm ekan? Eng past bahasi nechadan boshlanadi yaxshi? Telefon nomer aytib qo'ying. Olib borib qo'yasizlar. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ba'zincha zon ekan.